yoshligimni qilol bahori yolqin dilbar bo'ldi bo'yimga jahon yolqin dilbar bo'ldi bo'yimga jahon o'sek yurak shu yoshlarni Söyimiz her zaman Söyimiz biz her zaman Söyimiz biz her zaman Tezroq mangayli, kechikib qolmayli yana. Nima qoldiraymiz? Mehmonxonada ishmi yo'q-ku? Ha, kelinglar, gezet. Sofiya, kech qolaylik. Ma'qul. Kelinglar. Ana pul. Oy, kinoxonada chaqmoq usuli bor ekan. Berib belak kelib olaylik. Ma'qul. Tez mang. Sizlarda qizlar o kinoni ming qitim ko'rsanglarmi o'rganamaysiz? O'rganamizmi? Ko'ramiz. Qanday dedim? Sofiya, Joniyat, sizlar badan go'zallik gimnastikasi qiziqamsizlar? Avval bo'lding yoshlarimiz ko'rsataqman. Kelinglar. Ma'sumni kiyimni soldiraylik. Güzel benimni ko'rib beringlar. Bilamsizlar, ayolim bilan ikkimiz har kuni mashq qilamiz. Ma'sum qolibsiz. Bari seni aytam. To'xtanglar. Shapirot chaqmoq usuliga mayir. Ma'sum beden güzellik gimnastikasiga mayir. Joniyat erkin usul usta. Men sizlarga riyosatchi. Shapirot sizga chaqmoq usuli o'rgatasan. Aldırmanglar. Menimcha Sofiya uning mana bu yeriga cho'qqida birini so'yib qo'ysin, ha? Bu chaqchig'inglar eshitib Teydim. Meni bu ishda qilolmaydi deb o'ylamsizlar. Shunchaqmi? Hey, yaqinroq tura. Nimaga aldirib ketsa? Bu qanchalik ishdi? Mana söyledim. Oynamanglar. O'rnidan tura. Sofiya, ishkiymangiz qani? Mana. Jonyan, sizning-chi? Mana. Hozir xizmat vaqti. Ishlamay o'ynab yursanglar mukofot pulingni tutib kelinadi. Ma ustam, mishindaq tursangiz zukandab qolmamsiz. Keviling. Oshpaz degan bo'ljin go'sht chiqarman deb kuchab ketmisin bo'ladi. Buning hech bir hojati yo'q. Hurmatli Rayhonjonli. Mehmonxonamizga tushadigan odam yo'q. Taomlaringizni yeydigan xaridor yo'q desa, maoshni alamaga yedi. Mukofot puli nada turibdi deysiz, ha? Shu emasmi? Bu qitimki mulozimat kasbini isloh qilish muhokama yig'ini nihoyat yaxshi ichildi. Men intayin hayajonlandim. Tövanda har qaysinglarning fikr berishinglarni so'raymiz. Qani, qaysinglarning fikri bor? Qo'l ko'taringlar. Rayhonjonli, ansam 4 fasl mehmonxonasini ko'tarayapsiz. Yangi vaziyat ostida qanday yangi planingiz bor ekan? Men bir mezgil qarab boqaymikin, kechiring. Rayhonjonli, sizni ziyorat qilmoqchidik. Rayhonjonli, ammoga bir necha yil so'z qilsangiz. Kechiringlar, hozir ishim aldirash. Rayhonjonli, undaqda tushdi uyingizga boraylik. Rahmat, hojati yo'q. Avar bo'lmanglar, xar xo'sh. Oy. Nima bo'ldi? Taqim. Nima? Taqim deyman. Oy, taqimiz. Bu Biz qoramliq odamlar har holda tamkinroq bo'lganimiz yaxshi. Albatta, boyimanmi, bekmi aldirab mangandim.
Reyhan Jingli, yaxshimisiz? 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 Yaxshimisiz, Dongjingli? Yaxshimisiz? Muzikant yo'ldosh Ili, olisam ommaviy san'at saroyining boshlig'i bo'psiz. Bag'ancha yashirib ketyapsiz-ku, ha? Shundaq. Men zamonimizning yashirg'iz o'qildiman. Ularda bir xil kuchli davr ruhi bor. Meningcha bu xil ruh to'limi qimmatlik. Do'stlar, yaxshimisizlar? Tanıştırıp qo'yay. Bu yoq Yasin 5-qurilish atritining ishchisi, ishdan sirtqi naqshchi. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bu uning shogirdi Jurat. Chaqmoq usulga mohir. Bu ikkisi Bahar Shamili kiyim-kechak magazinida ishlaydi. Ikkalasi moda kiyim artistlari, ham sarimizning alayda taklif qilingan usulchilari. Shundaqla mening yaqin sirdosh do'stlarim. Qani Aygul, bir payda o'ynab o'ting, ha? Kim bo'ldi? Biz mangayli. Aygul. Ular bu yerga mendab keladi. Adabiyot san'at xodimlari turmushga chekadi. Bizmi ularga muhtoj. Ularni o'ynayotgan qanday usul? Yotam demez. Vaktin gelse hepleşmey. Vaktin gelse hepleşmey. Rastın şunda ötem demez. Ançe muçe birge hepleşmey. Bir karesen. Xenim, ustamning choch soqol burtlarini mushinchilikli yasab qo'ysangiz bo'ladi. Hargiz kesib tashlamang. Ma'qul. Kechiring ustam, kechiring. Xenim, chechini hargiz kesib atmang, ha? Bilimi. O'zingizni sal qo'yib o'ting. Pasha, o'ginishdan kelib ishga tushib ketdingmi? Qolsiz oktibchimisan? Joyan qara. Guangzhouda bir necha oy turib, boshqacha o'zgarib ketibdi. Sen hajab o'yinchi, opang Rayhan Jingli igilik boshqarishda tajribasiz bo'lg'ashqa, mehmonxonamizning shigirim kuchli yatqi bo'lsa-mu, aran ish kuchli mehmonchidir. Ish bo'lmagandan keyin o'ynamay nemish qilamiz. Qandoq dedim, Joyan? Ikkimiz haqiqatan bak o'yinchi. Bir lenta g'ash kelgan to'q, anglab baqini. Bu naqsha bak yoqimliq. Ateş kıyaş, ateş kıyaş, sen kainatiyem ilahi. Kim aytgan? Ajab muğliq bu. Bilemsen, o yenidan chiqqan bir naqshchi. Ay, uni ishchi deyishyapti. O nurg'unga yoshlarni o'ziga jalb qilyapti. Muzikasini kim ishlagandi? San'at saroyining muzikanti. Eli. Bu naqshga usul kelar ekan. Otek yürek şu yaşlanı tüyümüz her zaman tüyümüz her zaman tüyümüz biz her zaman. Bu naqsha birinchi qitim anglagandilar kishini hayajonlantirdi ekan. Pasha qara. Yo'ldosh kechiring. Hammalar bu ekansizlar, ha? Pasha qizning satrashlik texnikasi nihoyat ushkun. Qani, ko'rib boqay, ha? Pasha, chashni shunday qilyapsiz. Biz bu oyda xizmatni mas'uliyatsizlik qilmaymiz degan emasmi? Jingli beparvolik qilibdimi? O'zim tekshiray. Nima qilganingiz bu?
Rahmat qiling. Men o'zim mushunaq hesab qo'ying degandim. Sekirak chashni bak o'stirib bo'lmaydi ekan. Shundaq sekirak chechini tushirib obdan qildi. Ishonmamsiz? Ishonmasangiz qiz do'stimdan. Ya'ni qiz do'stimning do'stidan so'rab beqing. To'g'ri. Uni chekistik ko'zim sat ko'rinib, satrashganimga tushirayotgan degan rost shundaq chunli. Rahmat. Juring, sevimligim. Juring. Bye bye. Bye bye. Jahanda g'ayrat ishlar bor. Qandaq dedim? Kishigan karlishtiroyingiz istingan rahmat. Siz to'g'ri isminglarning kimligini bilmaymiz. Mening ismim Yasin. U Jurat. Mening shogirdim bo'ladi. Ehtiyot qiling. Uning ismi Sofiya. Uning ismi Jangyan. Jangyan, ismingiz bek chiroyli ekan. Qaraganda ikkinglar bir-biringlardan ayrilanmaydigan yaqin do'stlar ekansizlar-da. Hay, qara uning chechiga. Afsuski, to'liq emas, lekin tabiiy. Balkim u buni moda chashpasini deb qarasa kerak. Shundaq. Ikkinglar bashir ekansizlar. Razilchik bo'lsanglar bog'idek. Eliqi do'stinglar naqshiga bak resmen o'xshamamdi, ha? Bekir, Spy o naqshini anglab o'tib, maxfiya bo'lib ketganini ko'mdingizmi? Tek odamning hissiyotini qo'zg'atib deydi. U ashi naqshiga shunday resmen bo'lsa, mana bu lentadagi shu naqshining naqshlari, buni berib qo'ying. Jo'qim berma, rahmat. Mangayli. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh. Keyin sizlar ham do'stinglar bilan qaytib ko'rishni umid qilaman. Mangayli, birdan turayli. O mastona rasmni chizib bo'lsin. Oh, thank you. To'xtab turing. Chetrola. Nima bo'ldi? Ha? Sizlar nima bo'ldi? Ha? Yo'ldosh, bu yerda rasm chizsangiz bo'lmaydi. Yo'lni to'sib oldingiz. Yo'ldosh, oldingizmi? Yo'lni to'sib oldingiz deyman. Yo'ldosh, siz o'rningizda turib keting. Yo'ldosh, yo'lni to'sib oldingiz. Yo'ldosh, o'rningizda turib keting deyman. Qizchaq, bu yer rasm sizdiman, yo'l to'silib qoldi. Biz bu yerga qarab turdik. Rasm sizdirayotganimiz yo'q-ku. Yemsiz? Uni biz sizdirdik. Kimsizlar? Yo'ldosh, o'rningizda turib keting. Qachmisiz? Nima qilmoqchisiz? Nima qilmoqchi? Yo'lni to'sib oldingiz deyman. Men kiyim sizyapman. Kiyim? Bu qizchaq. Kiyim odamning ufti tursa chiroyli ko'rinadi. Buni siz bilmamsiz? Albatta bilaman. Juring. Nega? Yo'lni to'silib tartibni buzganligingiz uchun bir kunlik so'laymiz. Juring. Nima? Turatma. Bu boshqa ish. Juring. Yo'ldosh. Rasmni biz ko'rib baqsaq bo'lamdi. Biz Bahar Shamili magazinida ishlaymiz. Tutib tur. Tala azimla qilma meni. Mangdim. Nejat, u biz kiyib chiqqan kiyimlarni layilgan usti shu-kanda. Ajab yaxshi. Qaltis o'xshatibdi. Chechingni ozroq uzun sizib kerak yo'q. Uzun chashni yaxshi ko'raman, endi kestirmayman. Bu kekashning meni bundoq o'xshatibsiz, shuni o'ylamabdi-kanman. Uning bilan tanishib qolamsiz. 4 fasl mehmonxonasini ko'tara olmaydigan o'xshayman. Bir yilda 3000 qo'ydan ortiq ziyon tortdik. Mishindaq ketaversa qanday bo'ladi? Apa, jili bo'lmang. Meningcha boshqarish usulini o'zgartirib mehmonxonani jonlantirish kerak. Qiyin. Mening bir amalim bor, sinab ko'rtaqamsizlar. Qanday amal? Ikkinchi bir egilik bilan shug'ullanish. Iqtisodimiz bo'lmasa, ikkinchi bir egilik bilan shug'ullanqili bo'lamdi. Yog'liqim qani. La. Apa, mening barkitim ene sirtganga o'xshamdika.
Baldı. Bana öyle okşamışsa deyme. Gündüzü ticaret kısak, akşamı kahvehane içip tansı uyuştursak. Tansı uyuşturusu bola mı? Apa, hazır adamlar hizmetinin sırtıda köngül içini yaxşı gördü. Nurgun yaşlar usul oynaşını, bolup mu disko, çakmak usulü oynaşını, müzik anlaşını yaxşı gördü. Bu Necat'ın öyi mi? Siz... Men... Siz... Ben Necat'ın sığlısı, ismim Paşa. Acep yaxşı boldu. Bek çıraylıqkensiz. Resimdik adresi qarab, udullu tepip kepti men. Özü qini, ensirmem. O bugün keçti kelemeydi. O bir parça resimni sizip bitirip etmekçi. Paşa, mehman öygü başla. Maqul. İslam bilen birle meşk kılaylı. O benim bir yerle pişledi. Sila onundan ürünüşünler gerek. Akılım, ben tutup duray. Yasin, şey oynaylı. Boludu! Birden demağa köngüleşeyli. Hoş. Siz bu ya kapqapsız qo'y. Erkinlikka erishganligingizni tabriklayman. Oy, yuz ko'zlaringizni bop ketgan. Jiring juyib oling. Jiring. Mushadi juymanmi? Haqliman bu. Haqman inkari. Bayır siz beni erkinliğiniz yo'qotdingiz dediniz. Ben erkinliğimi yo'qotmadim. Sizni qamab qo'ydi o. So'jang meni harakatimizni jinoyatga kelib bo'lmaydi qo'yib berdi. Men ularga bir parcha rasmsiz berdim. Siz rastli sirlangizga yolg'on aytgandek ish qilsiz. Nima? Siz bizning uyga bordingizmi? Meni bek o'xshitib sizibsiz. Men siz bilan tanishib qolay dedim. Boshqacha o'ylanib qolmassiz? Sizga o'xshatdimi? Qachon sizdingiz? Tunagan oqshom uxlash oldida. Ata, muhim bir faoliyat bor. Qatnasha olamsiz? Nim faoliyat? Shanba xizmatga qatnashganligimning 2 yilligini tabriklash yuzidan bir qancha do'stlarim kelmoqchi. San'at saroyida tansi o'tkazib beraman. Bora olamsiz? Men kechtirsam. Hech qisi yo'q. Oy, putim uyushib qopti. Mening putim uyushib qopti. Akila qo'lingizni. Acep görsem sizden. Bana bu aygınlar en chiroyli qiyofati. Intayin jonliq sizibdi.
Hey, ağrasam Aygül yaxşı görüp qağa oxşaydı. Kızlık olsan da çok, yıkı havhan sen de bang. Vela da cadı o şifu, çiçe şuyav rışın çang. Çeçenin nem qılğandı? To'g'ri. Çeçemizni nem qıldınız? Intoyim belgilib bir paytda men xushallik bilan chekimdagi chechimdan ayrilib qoldim. Ko'pchilik diqqat. Hozir mening salohiyim chekimdagi mushu chechimga markazlashdi. Aygül, İsmi Yasin. Hemmemiz sanat sarayının işten sırtkı aktifleri. O bizim başlığımız. Onu tanımsız? Tanımayım. Aygül, şembelik o'ltirishimizni qizitish uchun ishkirdan tayyor o'yin qo'yg'ili kelgan chaqmoq usuli mayirini boshlab keldim. Ismi Lisan. O bizning jur'at bilan baslish boqmoqchi. Qani ko'pchilik, bizni qarshilaylik. Süremesem yaxşı bulardı. Cüretini beklemem de bunu. Tura o'rningda, tura. Chataq yo'q. Chataq yo'q. Jur'at. Mayishlanma. Yana azroq mashq qilsang, uni cho'qim besib chiqdi, ha? Biz yana mashq qilaylik. U ojizgan. Karomatlarimni tek ko'rsatmadim. Yasin, navbat sizga keldi. Chavab chalaylik, Yasin naqd berdi.
Sevmem sendek sevgilisini mendek sevgilisini mendek. Onu çakırıp kir. Ma'qul. Oy, nega borsiz? Lentedeki nakşamga uslu ijat qilgansiz. Oynab bermamsiz. Men naqsh etib beray. Ma'qul. Bo'ladi ekan, ha? Uni tanimsiz? U mening ocham. O'z ochingiz? Yo'q, kelgusiki qaynacham. Loyiq tepsizda. Topqandimi? Bağımdın ötalmayman. Akila. Şaviyam. Siz müzik tanışam. Ajab yaxshi muzika. Ternerga aytam, ularni baslashib baqaydi. Bo'ldi. Veteriner. Ha? Terner, biz ustiga chiqib ularni baslashib baqaydi. Bo'ldi, mengla. Ey, mushundoq chiqimizmi? Hech nima bo'lmaydi, bizning harakatimiz eng go'zal harakat. Qaramay sizni. Çöküle. Çöküle. Aynen. Aynen.
Benim tuflim. Benim... Ayqım kelyaptim. Sizmi selyaptimi? Mamamni selyaptimi? Ma'qul. Qaranglar, ular chiqdi. Kelaman. Qarab. Kelaman. Do'stlar, Terner, men, ayolim uchimiz ko'pchilikka mahorat ko'rsatamiz. Bu arqamdan chiqsin. O sizni arqamdan chiqsin deydi. Endi chiqay. Bayıq usulmay qoldi. Yo'q. Oyqim chiqib ketib, sat ish bo'ldi. Hechqisi yo'q. Yalan yoq o'ynasa, bak yaxshi keladi. Tansini bakinik o'ynaydigansiz. Biroq ba'zan pokislarni chiqarishda qiynalgansiz. Azroq mashq qilsangiz, cho'qim yaxshi o'ynab ketasiz. Sagat qo'lim amrahman. Birinchi qitim talab qo'yishim. Rad qilmang. Bo'lmasa ertaga hayot turolmayman. Shunchalik holatdamisiz? Shundoq. Oshiq bo'ldim. Chapininglarni kiyininglar. To'yninglar bek kalt ekan. Yangi ishlab kelinglar. Meninglar. Qara uni. Qanday ichimliklar bor? Mana qahva ichinglar. Sutmi yo'qmikan? Süt yo'qmi? Bizda qahvani bor. Bo'ldamsa ichmayman. Ushlab o'layli dedim. Mehmonlarga lozimliq narsalar bo'lmasa, yana shu qahva qamlashmagan. Shundoq. Qahva ichinglar. İçmeyme. Qahvadan boshqasi yo'qmi? Biz unda ketaylik. Apla, çataq bo'ldi. Ularni tutib qag'ilim bo'lmayotdi. Bugungi oqshom xitansida kam deganda 245 ko'z ziyon tortadigan bo'ldik. Ay, ketmanglar. Canimiz xafa bo'ladi. Ketmanglar. İkimizde tans oynasak. Birden oynab ketinglar. Biz ketaylik. Nemish hisob turdi ekan. Birden oynab ketinglar. Tamlish katta bizmi ketaylik. Aha, oynaydiganlar bo'lmasa o'zimiz oynaylik. Chapurut, chaqnoq usuliga tusha. Bor, da. Yaxshi.
Müzik xamlaşmıydı. Çırak öştü. Keyfimiz mi kaçtı? Tansı degende rengarenk çırak buluş gerekti. Şu emasmı? Tansı degende elektronlik muzika, rengarenk çırak buluş gerekti. Hey, muşunur astıda. Matroslar usuluğu çeyli. Paşa bulun. Okey. Ünlü koyun. Gelin. Aynen. Aynen. Nemiş kılatsızlar? Kanlaşmagan. Bu neme kılık? Apa, körüp çıkaylıçı. İçkirgi merhamet, razı bağırıp kütü olunuz. Merhamet. Kahve içemsiz kılımı yaksın mı? Ben çay içeceğim. Boludu. Qani elim, pıraklık lonjing çayı. Muşunda ısıqda kızıq çay içemdim. Yani kelip lonjing çayını içmeymen. Kala degen oğa azaldan Bu kız intayın yaxşı oynaydı eken. Yasin gepini qilgan paşa kız şu eken. Paşa kız siz bolamsız? Naqshchi Yasin sizni hozirgi zamon usul jo'lpini bo'lib chiqdik degandi. Bugun o'z ko'zim bilan ko'rib ishandim. Afsuski Yasinning ishi chiqib qolib kelamidi. Mening apam. Rayhon jingli. Sizni tanıyman. Obda uchrashdik. Yaxshimisiz? Men choy ichgani kirgan, endi mangay. Bu yaning qahvasi tamlik. Men doim kelib ichib ketaman. Biroz stakanda ichsa qandaq? Rayhon jingli. Qizim ichib ko'rdi. Men qahva deganni azaldan ichib baqmagan. Moshundaq bir qizingizning bo'lganligidan faxrlansangiz bo'g'idek. Sizga deydigan ba'zi gaplarim botdi. Avval o'zimni tanishtirib qo'yay. O'tganki yig'inda biz tanish bo'ldik-ku. Siz Ommaviy san'at saroyining boshlig'i, ataqliq muzikant. Ismingiz Ali. Meni esingizdan chiqolmabsiz-da. Amisa ikkimiz bir payda tans o'ynaylik. Keling. Ikkimiz? Keling. Men sizga aytmoqman. Oynab bering. Oynamag'ili uzun bo'lgandi. Asosimiz bor ekan. O'z vaqtida nihoyatda yaxshi o'ynaydigan bo'g'aydingiz. U chaqlarda har qitimqi yet bayramlarda o'ynaydik. Shanba kunlarda o'ynaydik. Hozir zamon texmi yaxshi. Nemishga o'ynamaysiz? Diqqat qildingizmi?
hozirgi yoshlar disko usulini o'ttir yoshliqlarga, yashanganlarga o'tinib berib, o'zlari chaqmoq usuliga tushib ketdi. Nurg'ulgan o'ttir yashanganlar disko usulini nihoyat yaxshi o'ynaydigan bo'lib ketdi. Biroq men yaxshi o'ynay olmayman da. Natayin, hozirgi zamonga beqib, shatxo'ramlik bilan olg'a bosqiningiz yaxshi. Bundan keyin futqollaringizni harakatlantirib, saf havoda nafaslanmoqchi bo'lsangiz yoki bir mushkulchilikka duch kelsangiz, kelib meni izda. Chamimni yetishiga yordam qilaman. Bo'ldi. Amsa yapishni boshlaymiz. Muzikani boshlanglar. Chiqinglar. Bo'lmadi. Yaxshi ma'amidinglar. Vangjun bilan Aygulning yangishi bo'ladi. Vangjun, o'lik ko'rsatib bering. Bulamda? Ha, bo'ladi. Bo'ldi. Kim yangishanglar? Satrib numar tashirdi-da? Pasha acha, yaxshimisiz? İşiniz bormi? Sizga kashil qilmay kiyimingizni yangishlayvering. Bir ish to'g'riliq sizdan yordam so'rab keldim. Bo'ladi. Qani ayting. Amalsiz sizdan yordam so'raydigan bo'ldim. Sizga yigit tanishtirib qo'yamdim. Ha. Kimni yaxshi ko'rib qoldingiz? Yasinni, naqshchi Yasinni. U bir qurilish ishchisi tursa. Men ashundaq jo'shqin qiziqchi yigitni yaxshi ko'rdim. Onun bilan yurgingiz bo'lsa-mu, kechikib qoldingiz. U to'y qildimi? Yo'q texi. Lekin hozir birisi bilan yuryotdi. U har kuni yarim kechagacha birga bo'ladi. Kim bilan? San'at saroyidagi Sayashi bilan. Sayashi? Qozoq qizmi? Nim bo'pti? Uyg'ur qozoq qiz yigitlarining bir-birini yaxshi ko'rishib qilishi bor ish-ku. Uyg'ur qizi bilan yurayotgan qozoq yigitlar oz emas. Kip oldinglarmi? Ha, kip oldik. Yaxshi. O'zinglarni tuzashtirib turinglar. Sal turib, bu ustam tekshirdi. Bo'ladi. Bu ko'ylakning kiyishki bo'ladi-ku. Ustam, bu ko'ylak foiz biksa qandaq? Shundoq qilsak. Poyiz bekitsa shundoq qilsa xenim oldiroq turing, oldiroq. Bu ko'ylak belning yuqori kengroq bo'lib ketibdi. Yana kengmi? Kengroq. Qalbingizni tushunaman. Yasin sehri kuchga ega yigit. Burun men onunga maftun bo'lgandim. O uzun choch bilan ko'chada ketayotganda orqadan mangdim. Keyin tanishdik. O meni singlisi o'rnida ko'rdiganligini aytdi. Amaliyotda u chaqliqli odam. Jahonda yigit degan ko'p, sizga cho'qim birini tanishtirib qo'yaman, ha? Nima ish qilyapsiz? Bu slap. Yo'q, cho'qim uni izlab boraman. Ahmoq ekansiz. Qahna siz bilan kar bo'lmasa, siz uni izlab o'zingizni tushirasiz. Qandoq dedi? Yaxshimisiz? Yasinni izlaydim. Esingizda yo'qmi? Bugun yakshanba u san'at saroyiga ketdi. Ishimiz bormi? Biz deb qo'yaylik. Yo'q. Intayin muhim bir ish to'g'riliq so'zlashmoqchi edim. O'zi bilan ko'rishimsam bo'lmaydi. Undaqda teximni yaxshi. Amsa birga boraylik. Ma'qul. Ay, kichik qizlar, chapsaminglar. Mana. Ay, dinsingiz. Onunga berib, onunga.
Radyoda Cungu'nun çakmak usuluğu boğa ümit Şinjangda dep anlattı. Bu gapning asosi bor. Uyg'ur millatida usul qarta favqulodda iqtidor bor. Buningga qoyil bo'lish kerak. Berib repetis qilamiz. Pasha, keyin ko'rishaylar. Ma'qul, xo'sh. Ma'qul, sal turib birga o'ynaylar. Yaptı. 2 kişilik usulü başarılar. Yaxshimisiz? Men tondingizmi? Tanıdım. Bu yoq mening qiz do'stim. Yaxshi. Bizning usulimiz mamlakatlik musobaqa qatnashadigan bo'ldi. Hozir repetis qilyapmiz. Ancha yaxshi o'ynayolmayman. Yaxshi o'ynayotgansiz. Ular ham yaxshi o'ynaydi ekan. Men seni cho'qim besib tushiman. Japaliq mashq qilsak, uni cho'qim besib tushimiz. Yana onu izlab keldingizmi? Bo'pti, bering. Hozir uning yonida chiroyli bir qozoq qizi bor. Hali qisay ashiydigan qiz-ku deyman. Ko'zingiz bilib qolasiz. Biroq temkin bo'ling. Bering. 我说我爱你， Kelim, qara. 我要诉说我爱你，我要诉说我爱你。 Yaxshi. 我要诉说我爱你。 Yana bir qitim. 只要我心中拥有你，我带给你欢乐和温暖，我带给你思念和记忆。 Yaxshi, birga aytaylik.
我带给你欢乐和温暖，我带给你思念和记忆，今后虽不能在一起。 to'xtab turing. Pasha, yaxshimisiz? Bir ish bilan izlab keldim. Ya sen saqlab turamdim. Saqlab turing, ketib qolmang, ha? Yaxshi. 我要诉说我爱你， Yana bir qitim. 只要我心中拥有你，我带给你欢乐和温暖，我带给你思念和记忆。 Yaxshi, birga aytaylik. 我带给你欢乐和温暖，我带给你思念和记忆，今后虽不能在一起。 To'xtab turing. Pasha, yaxshimisiz? Bir ish bilan izlab keldim. Ya sen saqlab turamdim. Saqlab turing, ketib qolmang, ha? Kasat 10 repetiz qilamiz. Bo'ladi. Tushmaymish edi birdan paranglashaylik. To'g'ri. Men sizni satrashxonaga bir necha qitim izlab bordim, biroq yo'q ekansiz. Kasbimni tashlab opamga yordamlashyapman. Yaxshi-ku, sizda o'g'illarga xos jasorat bor ekan. Yo'ldosh Yasin, opam sizga muhtoj bo'lib meni avatgandi. Hozir? Shu topda men bek aldirash. Hozir men say oshim uchun ko'dingizga o'mini saqlab turyotdi. Bo'ptamsa, xijolat bo'lmang. Boy ikkinglarni ko'rdim. Say oshini shunchalik yaxshi ko'ramsiz? Albatta, yaxshi ko'rsam kun bo'yi uning uchun aldiramdim. Kechiring, qashil qildim. Hech qis yo'q. Bir necha kundan keyin sizni izlab boraman. Izdimang. Siz bir ishla meni izlab kelgan emasmidingiz? Yo'q, xato tushunib qolmang. Chaqmoq usulini ko'gil kelgandim. Amaliyotda meni bak aldirash, xo'sh. Men xizmatimni saqlab qolish sharti bilan To'rtfasl mehmonxonasining xizmatiga hamkorlashyapman. Opam bilan ko'pchilikning umidini hargiz yerda qo'ymayman. Biz a'lo sifat mulozimat qilib, ommaning manfaatiga hargiz ziyon yetkazmaymiz. Undaq pulni nerdan topamiz? Siyosatdan chetnab ketmaslik sharti bilan tijorat yo'limizni kengaytiramiz. Ko'pchilik jafoliq ishlab, qiyinchiliklarni yengib, burunqi taqmagan ishlarni qilib, halol emgigimiz orqali ro'naq topamiz. Har bir mulozimatchi oshxona, yotoqlarni ratlik, pokiz tutishi, chiroyli qiyosni pishirishi, grim qilib moda kiyimlarni kiyish lozim. Bu bir xil adab, madaniyat turmushni so'yishning bir xil ifodasi. Qizlarga chiroyli qo'yisliga tayinib, xaridorlarni jalb qila. Bizdak burutlar qanday qilamiz? O'g'illar degan jafoliq ishlasa har ishlarni qila oladi. O'g'o shundoq. Biroq biz mu chiroyli kiyinib, talabimiz orqali xaridorlarni jalb qilamiz. Nayt yaxshi, tasavvurga boy ekansiz. Biz cho'qim sehriy kuchimiz orqali jamiyatni o'zimizga jalb qilamiz. O'g'illar har kuni putini so'yishi, pokiz yurish kerak. Bugundan boshlab mehmonxonamizning nomini Bahorga o'zgartdik. Yaxshi. Bahor, bu ism nayt muvofiq qo'yilibdi. Sizlarga yana bir xush xabar yetkazay. Muavin Jingli Pasha qiz o'zining to'yiga atab qo'ygan pulini, yana uning aksi Rayhon Jinglining o'g'li Nijot rasmsiz topgan pulini mehmonxonamizga berdi. Ko'pchilik qizg'in olqishlaydi. Ertadan boshlab mehmonxonamizni bezaymiz. Sizlarga yana bir xush xabar aytay. Hammanglar bir qo'rdan kiyim tikkizdim. Qaranglar. Aman Allah ya. Hamurda bering. Voy, kelinglar. Buni. Ajak yaxshi oldi. Apa, binolarga qara. Apa, bu xatlar yaxshi. Yaxshi yetdimi? Pasha Jingli, birdan dam olaylik. Sen bizga chaqmoq suv o'ynab dam olaylik. Ko'pchilikka bir yaspirish usul o'ynab bera. To'g'ri, o'ynab bersin.
Bo'ldi. Yaxshi o'yindiq. Endi ishlaydi. İşleyli. Kinala. Ko'tarib beringlar. Yaxshi. Qaranglar, bak yaxshi naqshga. 不管昨天和明天，只要我心中拥有你。 Acha, qara, maymun bo'sham kelma. 我带给你思念和记忆，今后虽不能在一起，求你今后多保重。 Başa şırlardan da. U shu naqshini yaxshi ko'rib qopti. Shu kanda. Biroq u Yasin deganning bu turqi. Apa, xalqning sirtqi ko'rinishiga qaramaslik kerak. U sizga kuyoq bo'lsa, ishlaringiz ravoj topadi. Sen onu qandoq bilsa? La, ish qilib bilaman. Uning muallimi Aligo deymi? Ha? Bangchun, deb qo'yib kelay. Ma'qul bag'im. Ada. Bu kiyim sizga toza yarashadi. Kiyib ko'rib baqamsiz? Yo'q, yo'q. Bundaq ko'ylakni kiyib olsam bo'lamdi. O'zim ko'rib baqdim. Men o'tir yoshli kishilar kiydigan kiyim kerak. Alani ko'rib baqay. To'xtab turing. Shu ma'lum. Ha? Bir tonishim kelib qopti. Siz mas'ul bo'lib turing. Bo'ladi. Yaxshimisiz? Ish bormi? Mehmonxonaning ishi rivoj tepyotdi, biroq uydagi ishlar boshini qotiryotdi. Anglasam, Aygul o'g'lingiz Nejatni yaxshi ko'rib qopti. Xudo qo'shgan bir juftlar. Qizingiz Pashaning usulini bir ko'gin batdi. Mehmonxonamizning ishlari ratga tushganda uni cho'qim yeningizga avatdilar. Nayt yaxshi-ku. Qizingiz Pashaning loyig'i bormi? Ha? Sharti yuqori, qiyin bo'lyotdi. U qandaqroq yigitni yaxshi ko'rdi ekan. U naqshchi yigitni. Nayt yaxshi gap. San'at bilan shug'ullanganlar turmush kechirsa, mangu shadxuronlik ichida o'tadi. Qandaq dedim? Ha? Bundaq chiroqni ko'rib baqmabdikanmi? Shundaq. Bundaq chiroq turmushga yangi tus berdi. Bizning bu yerda naqshini eng yaxshi aytadigan bolaning ismi Yasin. Yasin. Film esingizdami? Esimda. U qandaqroq yigit ekan? Naqshini obdan aytdi ekan. Rayhan, naqshini yoqtirdiganligingizni o'ylab baqmabdi ekanman. Yasin aytgan naqshlarning ko'pinchisini men ijod qilgan. Muzika ko'p hollarda kishilar o'tirsidagi munosabatni o'zgartirib ekan. Men xeylidan beri buni berish fursatini topolmay yurib edim. Qarang, o'zim birini elib oldim. Hey, Terner! Bizni unutib qoldingiz bu qanday? Yo'q. U kishi kim bo'ladi? U kim bo'ladi? Ay, jurma chiqib qarab baqaylik. Yaxshimisiz? Pasha bormi? Bor. Uning hech bilan yuz ko'rishmaydi. Uning hozir loyig'i bor. Undaq emas-ku. Opisi boshlig'imizdan aytib beribdi ekan. Bu rost gap. Uning loyig'ining ismi Bahor. Sizlarning mehmonxonaning nomi bilan o'xshaydi ekan-ku. Bizning bu mehmonxonaga uning yigiti mablag' qo'shgan bo'lishi mumkin. Undaq emas-ku. Bu rost. Pasha o'zi shundoq dedi. U hozir hech yerga bormay kun bo'yi Bahorning ishi bilan aldirash. Bahor komandirovkadan pat ortib qaytib kelgidek. Rost shundaqmi? Albatta shundoq. Bu deganlarimizning hammasi rost gap. Ishonmasanglar, Mahstamdan so'rab beqinglar. U yig'inda ko'pchilikka Bahor Pasha bilan to'y qildigan pulni mehmonxonamizga berdi deb e'lon qildi. Oy, bu motosiklet qancha pul? 11 ming so'm. Ha, chatning kikanti. Hey, Bahor bilan to'y qildigan pul demadi. Hey, undaq oshkor desa men siqarmaydi. Biroq ishonmasanglar kirib Mahstamdan so'rab beqinglar. Men kirib so'rab baqay. Bo'ldi. Avar bo'lmayli. Ketaylik. Yasin, qara. Bu katta. Men berib baqay.
Pam pam pam. Paşa, bu kelganiniz nəhayət yaxşı bopdu. Көңіл бөлігіңізге рахмет. Илем, мен қайтay. Paşa, xizmatlarni o'rlashtirib qo'yib keldim degandingiz ғой. Aldirabla qaytamsiz? Bugun yakshanba. Baharga topshirgan bir ish to'satdala esimga kelib qoldi. Kechiring. Qarab tursan go, oqidim qo'g'la. Ko'nglinizga rahmat. Uning yigiti bor ekan. Kim dedi? O o'zi birsini aytib beribdi. Ha, uning apsi bundaq demagan-ku. Manda qilayli. Kechda uni pianino xonamga taklif qilay. Senmi kelgin, ha? Ma'qul. Qo'shaliq bilan o'yna. Vaqti shundoq o'tamdimiz. Ancha muncha birga qashmay bekor asrab o'tamdimiz. Bekor asrab o'tamdimiz. Vaqti kelsa ablashmay, vaqti kelsa ablashmay. Hey! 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 Şu bir gibim yadımdı mı? Şu bir gibim yadımdı mı? Şu bir gibim yadımdı mı? Sen bulgaçma bu cahanda yaşlar senin nurunda. Muallim. Bu yerda yuz yursak bo'lamdi. Bo'ladi. Bu muzika pek yoqimli ekan. Bu muzikani Janubiy Shinjonga borganda lentaga evagan chaqmoq usuli keladi. Qani, bu yerda chaqmoq usuli o'ynasak bo'lamdi. Bo'ladi. Subamka. Baka. Ay, sizlarni bir so'zlab ketdi. Kiring. Ha, Jurat, yaxshimisa? Yaxshimisa? Qaytib kelishingni kutib turgandim. Demak, hozirgacha mashq qilibsan-da? Ular kim? Bu o'tgan saygepini qilgan Jurat. Bu mening og'inlarim. Yaxshimisa? Javkay. Suyam. Yaxshimisa? Lesa, bizni do'stlar o'rinda ko'rsang o'tgan qitim ko'rsatmagan martani ko'rsatib qo'ymamsa. Asli o'ynash niyatim yo'qdi. Og'inlarim meni kutib turgan ham mashq qilgan-kan. Bo'pti. O'ynab beray. Lekin bu yerda tor ekan. Joyan. Pastga boshlab tushaylik. Ma'qul. Men bilan bilmanglar. Yig'la. To'xtanglar, baykamniga yo'lay. Kiringlar. Nima ish qilasizlar? Ustam, ular bu yer chaqmoq usuli o'ynamoqchi. Ha? Chaqmoq usuli? Nəhayət yaxşı oldu. Köpçük, bu yaxşı çıxlar. Orada tutulğan çıraqlarını yandırırsınlar. Biz bu çaqmaq usulu görəylik. Tez bulun. Şapırıt. Hızlı xəbər tepsən də.
turgan bo'ldi. Bökün qani? Kival. Sizlar bilamsizlar, har qanday ishning cheki bo'ladi. Chekdan oshirib etmedim. Ularning sizlarning oldinglarda mushunaq bir harakatni qilishi nima tushundirdi? Ularning bizning oldimizda mushundaq bir harakatni qilishi hech nimani tushundirmaydi. Ularning sizlarning oldinglarda mushunaq bir harakatni qilishga g'arzi yomon. Ularning bizning oldimizda mushundaq bir harakatni qilishda hech qanday yomon g'araz yo'q. Ularning sizlarning oldinglarda nima uchun mushunaq harakat qilganligini surishti qilish kerak. Surishti qiling. Ular faqat bizning oldimizda mushundaq bir harakat qildi. Faqat mushundaq. Bir necha yot o'g'il bolalar sizlarning oldinglarda mushundaq bir harakatni, ya'ni kelib mushundaq bir harakatni, voy. Biz hozir yig'inachimiz. Apa, men egallab ko'rdim. Mehmonlar ularning oldida mushundaq bir chaqmoq usuli harakatini qilibdi. Boshqa g'arz yo'q-ku. Nima? Ularning oldida faqat mushundaq bir harakat, chaqmoq usuli harakati. Chaqmoq usul harakati? So'rsam bo'lmamdi-ekan. Tingla. Biz faqat ularning mushundaq bir chaqmoq usuli harakatini ko'rganligimiz uchun ishdan haydayapsiz. Haydayapti. Shuni deyman, nemishqa yot o'g'illarning oldinglarda mushundaq bir harakat. Mushundaq bir chaqmoq usul harakati. Yaxshi-ku. Bu nihoyat qiyin harakat. Kim o'ynadi? Lisan degan birsi. Ha? Lisan? O qaytib kelibdimi? Qaytib keldi. O ati meni izlab borsin. Rayhon jingli. Sizni bir ish bilan izlab keldim. Nima ishdi? Qisam gap to'la. Bu ishga faqat sizlar yordam qila olasiz. Apa, bering, bu yerda men bor. Men boray. Ustangiz Yasin qani? Hozir ish o'rnida. Kechdi-ku. Sayoshi musiqa atirtini repetis qildirdi. Sayoshi musiqa atirti? Shundoq, bilmamsiz? Biz mangayli. Apamga deb qo'ying, kechdi ishdan tushib uyga qaytmayman. Endi ishlaylik. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bu nevrangizmi? Yo'q, o'g'lim. Necha yoshga kirdi? Kichik emas, 3 yoshga kirdi. Bugun tug'ilgan kuni. Oy. Chala bolam. O'tiring. Rayhon, sizni yordam so'ramoqchidim. Qani ayting. Bugun tushda mehmon chaqirgandim. Men bo'ladi. Menga topshiring. Sizga ko'p rahmat. Bu o'zingizning bolasimi? Ishonmay o'tamsiz? Bekmi kichikkan? Rostini aytsam, mening balam yo'q. Uni doktorxonadan akab beqib oldim. Odatdagi chaqlarda iniganasini qishib turdi. Ba'zida uyga akib olman. Balkim bu menga kelgan taqdirdir. Kelolmaydi ekanman. Hey! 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 Hey!
Bundaq uzun chachli meni yoqtirmayman. Herkes rad qilmoq. Bu mening birinchi qitim talab qo'yishim. Bo'lmasa ertaga joyab tura olmayman. Shunchalik holatmisiz? Yasin! Bu yoqqa chiq! Pasha! Keldingizmi? Ajab yaxshi qilibsiz. Chidab turg'uchiligim qolmadi. Ayting, siz birli qizni yaxshi ko'ramsiz yoki ikkinchi, uchinchisiga muhabbat izhor qilamsiz? Siz tek hayot turibsiz-ku. Nimalarni ta'votsiz? Tushunmagan bo'lsangiz, ochiqni aytay. Sayyosi zodi kim? Sayyosi degan kim bo'ladi? To'y qilish qoldirayotgan qizingiz-ku. Pasha! Pasha! Xato tushunib qolibsiz. Men sizga tushuntirib qo'yay. Anglamayman. Ikkinchi, uchinchisini topadigan qiz emasman. Pasha, gapimni anglang. Sayyoshilga muzika tirdi. Qandoq men bilan to'y qila olasiz? Anglamayman. Sayyoshning albatta muzika tirdi va yordam qilgansiz. Hay, Pasha. Men siz meni aldadingiz. Sizning qandoq odam ekanligingizni bilmadim. Pasha! Pasha, nega borsiz? Metrola, hammalarning gapi bir, tek o'g'liqcha anglaganni. Bara, Yasin, bara. Mana. Bara. Biz nasib qilaylik. Yığındırdı eşuça kaldı da Mengo iken unutulmaz birinci Pasha, to'xta. Canım, ben sizga Sayyoshini ko'rsatib qo'yay. Bormayman, meni topmang. Ashu chiroyli loyiqingizni ko'rgim qo'yamdim. Esingizda bo'lsin. Kech soat 10da San'at saroyining repetitsiyaxonasida Sayyoshi ikkimiz sizni kutamiz. Men Sizning esingizda bo'lsin. Hargiz bormayman. Bo'ldi. Mana qarang, bo'ptimi? Voy, nima qilib meni so'radingiz? Endi rasm tatib. Ajab yaxshi. Kiyimlar elishim uchun ko'parak tatib olay. Musobaqa qatnashadigan chiroyli kiyimlarni laylishingiz uchun o'zimni bag'ishlayman. Yaxshi. Oyga chiroyli bir quruq kiyim laylab berishingiz kerak. Bildingizmi? Bildim. Trola. Qo'llarni egiz ko'tarib. Bo'ldimi? Bek güzel. Okey. Yeter. Bir xil qiyofatda. Yaxshi. Okey. O'tirala. Yaxshi. Okey. Endi trollani maza qilinglar. Yaxshi. Trolla. Belanglarni egib to'lg'inib turinglar. Bek güzel. Okey. Bu yoqqa. Mushundaq. Yana bir. Yaxshi. O'rningizda turing. Bu yoqqa. Okey. Vanjon, ikkimizni bir tatib qo'ying. Ikkimiz bir tushaylik. Tating, ha? Yaqin turinglar. Kulmamsizlar? Bo'ldi, sizdan dam olaylik. Yasin bo'lsa ajab yaxshi bo'ladi. O sekri kuchga ega yigit. U naqshi esa hamma qizlar o'ltirolmay qoladi. Usab ketdim, kelar ichaylik. 我们新疆好地方啊，天山南北好牧场，戈壁沙滩边两天，积雪融化转农庄。Acaba yaxshi. O'yinib keldim.
Şinjanның Yongpo paykilari bak yaxshi ekan. Doğru etdiniz, doğru. Bunun posunu buladı ki. Yaxşı. Qassı oyunda. İsmi nima? İsmim Hasan. Sen kim ügetdi? Özüm ügendim. Aycan Paşa usulni bek yaxshi o'ynaydi. Paşa? Mındaq degan. Fuka, sen biz bilan mashq qilishni xohlamsa? Xohlayman. Yana musobaqa qatnashsa. Bir neçe mehman her günü kelip siz Hey, sorgan tez bak, keşke hemen ha. egizligi vatıdı. Hazır bizden mehmanxana. Qorgan kebap tayyor oldu. Apa, elim alim kepti. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Eklem. İlimali, yaxshimisiz? Ben Paşa kızını iqtidorli san'at xodimlarini tanlash musobaqasiga taklif qilib keldim. Siz muqaddam tashrif qilasiz. Usul san'atini yuksaltirish uchun men yana sirtqi joylardan mayirlarni taklif qildim.
Siz yoshlarni to'liq yaxshi ko'rdi ekansiz. Ularda o'ziga xos alohidlik, istak bor. Ular zamonimizga vakillik qiladi. Xuddi burun aytganimdek, ularda kuchlik davr ruhi bor. Davrni harakatlantiradigan kuchga ega. Ular bizga turtki bo'lmoqda. U hammamizni bosin deydi. Rasma? Hajat yaxshi. Yaxshi. Naqshanga tayyorlik qil. Okay. O keldi. Aval ichkirdan sayyora o'yin qo'yishga kelgan do'stimiz Lisan chaqmoq usul o'ynab berdi. Say-ashi muzika atridi tankash qiladi. Çoğum yaxshi o'ynishingiz kerak. U ayab ekan. Bu yoqqa. Bu sana topshirdim. Endi gap sizlarda. Xotirjam bo'ling. Appa. Keling balam. Voy, omoq balam. Qarang. Kim oynaydı? Yaxshi o'yindingiz, ustsizlik uchun. Rahmat. Rostini aytsam, men sizni bek yaxshi ko'raman. Men sizni bek yaxshi ko'raman. Biroq men Xansu, opingiz qo'shilmasmikin? Siz meni rostla yaxshi ko'rsangiz, opam hech narsa demaydi. Haqiqiy muhabbatni ota-onalar tushunadi. Shundaqmi? Shuni to'liq ishonch chiqib ekan-sizda. Ota-onam mening qalbimni tushundi. Shundaqmi sizning qalbingizni tushundi? E'lon qiling. Men boray. Bering. Buni kiyib ularni qo'rqitib qo'ying. Buni esib oling.
Veysel, sizni taklif qilaman. Meni? Men tez qizlar bilan mashq qilib boqmadim. Kerak yo'q. U uzitib qo'ydi. Keyincha o'ynaymiz, ha?
yaxshimisiz? とてもよかったよかったな。しかしサラダはじゃないよ。サラダ。 tarjima qilib bering. Mayt yaxshi aytdingiz. Rahmat sizga. Biroq salada degan so'zni saladu deb talaffuz qildingiz deydi. Salatu emas salata. Ha, to'g'ri. Ha, o'tiring. Ha, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Qani, bu yoqqa kelinglar. Qani, o'tiring. Pasha, bu qaysi naqsha? Yaponiya filmi Ashmin Kutsunari. To'g'ri. Lozunga qara. Yasin tashkillagan bu musiqa atritining nomi Say Ashi, Ashidan o'tib ketish degan ma'noda. Buni bugun repetis qilyotdi. U tashkillagan musiqa atritining nomi Say Ashi. Texmi kuchayting. Tumbaqni kuchab buring. Ha, to'g'ri. Ha, qaytadan. Yaxshi aytdi. Musiqasi tazimasi shipali. Bu jafoliq ajrning natijasi. Pasha. O Say Ashi musiqa atritini qurib chiqish uchun ish o'rnini repetitsxona ish o'rni qilib ko'p ajr singdirdi. Qaramamsiz. Uning ko'zlarining o'ltirishib ketgandi. Ay, Jana, bu yoqqa keling ha. Tanıştırıp qo'yay. Bu yoq hozirgi zamon usulchisi Pasha. Bu yoq bizning naqshchimiz Jana. Keling. Mana bu mening yo'lishim maqsad. U Yasin bilan bir o'rinda ishlaydi. Yana kelib bir yotoqda yotadi. Bu Yasin tushudimi ismini chaqiradigan Pasha. Qarang, u nima degan chiroyli-a? Oh, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yasin sizni bek yaxshi ko'rdi. Biroq siz nima uni yaxshi ko'rmaysiz? Yaqindan beri o barliq zehni kuchini musiqa atritiga qaratib, oxir bu naqshini aytib chiqdi.
Sen gösterge bırak makul. Ahdiyan kilemsiz. Kilime. Kargına. Hazır Sanat Sarayı'nın nakşçısı Yasin nakşa etip berdi. Usulçu Paşa usul oynap berdi. Açam qana oynaydigan. Haklısın. Yaxshi o'ynaydigan a? Albatta to'sidi.
Nihoyat yaxshi o'yindi. Shunda. Hasan